Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, shirindan shakar farzandlarim. Uyda karantin vaqtida zerikmasdan, ota-onangizni qiynamasdan uyda o'tiribsizlarmi, bolajonlar? Bugun sizlarni zeriktirmaslik uchun bolajonlar bilan birgalikda sizlarga musiqa mashg'ulotini onlayn tarzda o'tmoqchiman. Buning uchun bizlarga musiqa mashg'ulotlarimizdan foydalanish uchun bizlarga uy sharoitida baklashka, uyimizda hammamizga mosh, no'xat, tuya, agar u narsalar ham bo'lmasa, mayda toshlardan, munchoqlardan foydalansak ham bo'ladi. Bizda musiqa mashg'ulotlarida, bog'chalarda ham ko'rgansizlar, barcha cholg'u asboblarimiz yetarli, milliy cholg'u asboblarimiz rubob, dutor, doira, karnar, surna asboblarimiz yetarli. Hozir uy sharoitimizda hammamizga ham bu asboblar yetarli bo'lmaganligi sababli sizlar bilan birgalikda qo'shimcha cholg'u asbob sifatida baklashkalardan, no'xatlardan, moshlardan foydalanib cholg'u asboblarini o'zimiz uchun yaratib olamiz, bolajonlar. Buning uchun baklashkalarni olamiz. Va mosh, no'xatlarni ham yonimizga olamiz. Qopqog'ini ochgan holatda. Uni ichini bolajonlar to'ldirib, yarmigacha solamiz. Biz musiqa mashg'ulotlarini o'tganimizda yordamchi cholg'u sifatida shiqaloqlardan, baklashkalardan doim bog'chalarda ham foydalanamiz. Bu bizga tentdan ketmasligimiz uchun yordam beradi bolajonlar. Qopqog'ini yopamiz bolajonlar. Mana ko'rdingizmi bolajonlar, o'zimizga musiqa yordamchi musiqa cholg'u asbobini yaratib oldik. Va uyimizda barchamiz yaxshi ko'rgan o'yinchoqlarimiz chiqindoqchalar bor bolajonlar. Shu chiqindoqchalardan foydalanib qo'shiq aytgan bo'ladi. Bu bizga usul berib turadi, usuldan chiqib ketmagan holatda qo'shiqlarni birgalikda kuylab olamiz bolajonlar. Aziz bolajonlar, bugun biz sizlar bilan yangi qo'shiq o'rganamiz. Qo'shig'imizning nomi Dilaromning qo'shig'i. Hozir men sizlarga bolajonlar qo'shig'imizni so'zlarini aytib o'rgataman va birgalikda takrorlaymiz bolajonlar. Birgalikda aytib takrorlaymiz. Qo'noq xush ovoz, jajji Dilorom qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Yana bir marta takrorlayman bolajonlar. Qo'noq xush ovoz, jajji Dilorom qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Yana bir marta takrorlayman. Qo'noq xush ovoz, jajji Dilorom qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Bolajonlar, eslab qolgan bo'lsangiz, ota-onalarimiz bilan birgalikda so'zini qaytaramiz, bolajonlar. Tayyormisizlar? Qo'noq xush ovoz, jajji Dilorom qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Yana bir marta takrorlaymiz, yana. Qo'noq xush ovoz, jajji Dilorom qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Endi aziz bolajonlar, qo'shig'imizning naqoratini o'rganamiz. Naqoratimiz qo'shig'imiz orasida 2 marta takrorlanadi. Ayam va dadam bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar har dam. Ayam va dadam bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar har dam. Yana takrorlaymiz. Ayam va dadam bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar har dam. Juda ham yaxshi bolajonlar. Hozir men qo'shig'ini birgalikda o'zim kuylab beraman. Keyin birgalikda kuylaymiz. Avval meni tinglab, yaxshilab eshitib turinglar. Keyin birgalikda kuylaymiz. Qani?
Quvna xush ovoz, jajji dilorom, qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Qo'shig'imizni tingladinglarmi bolajonlar? Endi birgalikda kuylaymiz ha. Odina xona, qani qo'shig'imizni, qani? Quvna xush ovoz, jajji dilorom, qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Endi men hozirgi tayyorlagan baklashkalarimizdan foydalanib, men hozir o'rgataman, bolajonlar. Meni ko'rib turinglar. Keyin birgalikda aytamiz, men usul berib turaman, usuldan chiqetmagan holatda. Ha, birgalikda kuylaymiz. Meni ko'rib turasizlar, bolajonlar, kuzatib turinglar. Quvna xush ovoz, jajji dilorom, qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Eshitdinglarmi bolajonlar? Mana endi birgalikda cho'lamiz, qani? Odinaxon boshladiga, qani? Quvna xush ovoz, shoshmasan jajji dilorom, qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Judayam yaxshi bolajonlar. Endi shiqqildoqlardan foydalanaylik bolajonlar. Qo'llarimizga urib usul beramiz bolajonlar. Qani? Quvna xush ovoz, jajji dilorom, qo'shig'i dilga baxsh etar orom. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Ay abadadam, bo'lsinlar bardam, dunyo turguncha tursinlar xardam. Juda yaxshi bolajonlar. Sizlarga mashg'ulotimiz yoqqan deb o'ylayman bolajonlar. Hurmatli ota-onalar, siz ham farzandlaringizni bo'sh vaqtlarini unumli foydalanasiz degan umiddaman. Kelajakda farzandlarimiz vatanimizga kerakli insonlar bo'lib yetishish uchun biz hammamiz birgalikda harakat qilishimiz kerak bolajonlar. Agar bugungi onlayn mashg'ulotlarimiz ozgina bo'lsa ham sizlarga yoqqan bo'lsa, men bundan judayam xursandman. Hammangizga kattakon rahmat. Bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qolgan mashg'ulotlarimizni ertaga davom ettiramiz, aziz ota-onalar va shirinlar shakar bolajonlari.